Assalomu alaykum aziz muxlis. Zelenskiy Rossiya bilan muzokaralardagi qizil chiziqni aytdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiya bilan bo'layotgan muzokaralarda mamlakatning hududiy yahuditilini daxlsizligi masalasi qizil chiziq bo'lib qolayotganini aytdi. Biz hududimizni sotmaymiz. Hududiy yahuditlik va suverenitet masalasi muhokama qilinmayapti, dedi Ukraina rahbari. Zelenskiy urushning tugash vaqtini oldindan aytish qiyinligini va bu chuqur og'irlik masala ekanligini aytib, Ukraina xalqi g'alabadan boshqa hech qanday natijani qabul qila olmasligini urg'ulagan. Uning so'zlariga ko'ra, Kiyev dunyoning yetakchi davlatlaridan davlat xavfsizligini ta'minlovchi bitim tuzish masalasi qo'llab-quvvatlash bo'yicha majburiyatlarni kutmoqda. Shuningdek, u Ukrainaning NATOga qo'shilishi foydali bo'lishiga ishonch bildirgan. NATO haqida gapirish biz uchun qiyin, chunki alyans bizni qabul qilmoqchi emas. Menimcha bu xato, chunki biz NATOga kirsak, blokni ancha kuchliroq qilamiz. Biz kuchsiz davlat emasmiz. Biz NATOga bizni kuchliroq qilishni taklif qilmaymiz. Biz qo'shimchamiz, biz lokomotivimiz, dedi davlat rahbari. Ramazon oyiga eng kattasi ketgani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'lni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buni ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlash. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali, cho'rni timin kapsula, maslasi, ko'zi nurini ravshanlashtiradigan omega. Hozir eng kattasi kitga Ramazon oyida hozir oling.